Kopterup, Nixiane, Trochtige, Darius, Paska, Kopterup, Ishigame, Atrika, Bravo, Ishigame, is this? What's the option? I can't either Kuza, or Malo, or Maslam. Yeah, I can't even pull it out. I took a book of it. So, Coral Caradam. I took a run, Udra, Luna, the tax. There's also washing a bit of so Coral Caradam. Yeah, oil is smoking. Instrumentlarda nasıl bulaşıyor? Çiğfalı bulaşıyor. Sen hiç getirip bir şey mi yaptın? Yaptın işte. Çiğfalı ve çiğfalı ile hala turuşu çıkarken bulaşıyor. Yine uğralken bulaşıyor. Bilmez mi? Satkınca kemanında bitti. Gözür gelmez mi? Satkınca ama gılap bile satmaydı. Çiğfalı. Gılap bu neydi bunu? Zavuttan şimdi çıkardı. Zavut üstü. Oluyordu yanıma sot yani. Kampilik. Zavuttan çıkardı biz bunu. Bunu onu çiftilge çıkardı. Bilmezsin zapas yansı. Moşin. Aşı ne şey yaptı? Şimdi olansız çamadan cazı bulaşıyor. Kestiydi. O cazı çıkardı. Kulüste hokla gelmiş durar. Atörk yan bulaşıyor. Kulüç yan bulaşıyor. Lekin yakka atörke lekin bunu görüyor. Yakka. Buna gel. Lugan okula tatlı yedin. Gördü. Lulun udah kah bola. Iya ke. Ya az bakayım mı protokol? Bekar bo'ladi protokol, sotka chiqadi. Sotka chiqsa bekor bo'ladi. Bekor bo'lmaydi. Interesdaysizmi? Hakikaten kişilik olsa hakikaten. Bekor kısım var. Rusya bilan yozilgan narsa. Tana tushib qolsa, yo'qolib qolsa, nima bo'ladi? Topishdi. Qora kelib, qora. Qora, qora. Qabraga chiqib kelib, qadrini olaman. Yukarıda moza olarak mı dolu buraya mı? Sakiler matrafı var. Kobon. Maneye maneye mi oluyor ya ki maneye? Ola ola. Ayrı sağ olasın ha ki. Odam düşürüp odam oluşum mümkün mü mümkün mü? Ayrı sağ olasın. 20 metri gülbüz taklenge zına ki. Taklenge zına ki. Bana lisensiyem bu, konuni. Hani lisensiyem? Lisensiyem bu, planşetiz yürüyün çıkardım. Ben lisi bekar ödü götür geldi, o da verge. Şunu için ben torç etme ha ki. Bekar böyle sütke çıkarsansa. Yok koymuyor. Lisensiyem bu. Boşundan düşüp odam oluşsun mümkün mü? Yok, boşundan düşüp düşürdüm. Yüklerini o beri tutum odam. Narsalarını o verişim gerek ki. O da narsasını o beri tutum. Yükünü o beri ama bagajı yapıyorsun. İlacım yok mu? Agar lisinsel düzeye buktan odamı çürür, odam mündeki sakın müdüganı boşuna düşür diye bir anı yani yükü böse ilacım yok, mecbur mu endi mi kalasın? Odamla talep kılaptı o zaman talep ki. Arkasına yük koysa, ben gaya geladı, uçlaydı o yükü zor olmayız diyor muyum endi? Ağır yük böladı, başka böladı. Atverke endi bu soğuk kural deb hech kerak emas, eshitmagan bana to'g'risini aytsam. Birinchi marta sizdan eshitdim. Atverke obiyoz mumkin emas deb. Yuqoriga hech qanday g'ilof turibdi, to'g'rimi? Qarang. Pichoq mumkin emas deb eshitganman. Men mumkin emas. Masalan, armatur mumkin emas deb eshitganman. Bita mumkin emas deb eshitganman. Lekin atverke mumkin emas deb hech qayerga o'qimaganman ham. Birorta bir armatur futchoq qoni biron joyga ko'rmaganman-da. Shuning uchun bemalol olib yurdim. Birinchi holatiga chiqaradi g'ilof. Zavod, aka zavod bozor shunday bergan. Zavod shunday holat chiqargan, buni g'ilof bilan chiqarmaydi. Bunga men g'ilof yasab tura olmayman o'zim mustaqil. Shunaqa spes, shunaqa instrumentlar uchun maxsus g'ilof bo'ladi. Sizga bitta atorka uchun emas, yo'llarga ambori bo'lishi mumkin. Bo'lmasa turistlarda har xil bo'lishi mumkin. Korobka naborda aytyapsiz siz, to'g'rimi? To'g'ri, battaligi ham bor. Endi naborlardan olmas. Bu kesi aytyapsiz siz, instrument.
qadimi kichrog'i bor. Ichiga turadi, har xil ko'lik, keyin o'raladi-da, qo'yib qo'yadi. Men sizni so'ramadim, bilmadim-da, kimligingizni, nimaligingizni. Tanishdim, Sanjarman der deyman. Qayerdan? Patrulga xizmat guvohnomangizni bir ko'ray. Xizmat guvohnomangizni. Taqdim qiling, ko'rsatayman. Машина atvorga chiqqani uchun? Ha, mumkin bo'lsa kerak. Mumkin emas. Yo'q emas, shu 20 metr yo'lbergi ham. Yo'l belgisi ham bormi? Ha, bo'lmasa kelasi. Kelasi. Yo'q, atvorga shunday olish mumkin emas. Yo'q, mumkin emas. Ochiq joy qayerda turdi? Ochiq, men bagajga turuvdi. Bagajga ham o'ntaga turuvdi. Rezin. Ochiq joy emas. Bagaj ochiq joy bo'lmaydi. Salonga bo'lsa ham qat tushunsa bo'ladi, salonga bo'lsa ham. Kim? Katta serjant Berdiyev Sanjar Hamzayevich. Katta serjant siz, ha? Amal qilish muddati. Kimga 18 yilgacha amal qilish muddati qachongacha mana amal qilish muddati? Kimga 18 ha bo'ldi. Xizmat guvohi nima? Mashinaga yuradimi sizni? Yoningizga emasmi? To'g'ri, yetib ko'rdim. Sal emas. Mashinadan olganingizga aytdim-da. Qarshi kelgan? Ha? Qarshi kelgan? Kim? Qarshi kelganmi? Qarshi, bular qarshi qarshi. Ha, bu atirga? Atirga mumkin emas ekan mashinaga olib. Nima atirga yuradi? Bunday beryapsiz. Sizlar kimsizlar? Aka, shuni qora tushunyapmiz. Bizlar ham mashinaga olib yurmaymiz. Agar bo'lsa ham o'tiramiz. So'rayapti. Iltimos sizlarga ish faoliyatimizda qarshilik qilmaydi. Yo'q, bizlar tushunmasak bo'ladimi? Bizlar olishmi, bo'lmaymizmi? Bizlar ish faoliyatda qarshilik qilmasak maylimi? Yo'q, bu gapni ketaveradi. Ish faoliyatda qarshilik qilmaydi. Aka, men yo'lovchiman. Yana aytaman. Bo'ring, men shirin qilaman. Ish faoliyatimizga qarshilik qilmaydi. Chamandir. Bo'ldi. Hamma joyda. Qiziq tushunmay savol berdi bo'layapti. Qiziqdi-da, networkka birinchi marta yangilik bo'libdi. O'zimizga. Litsenziyasi ko'rsating. Litsenziya aka planshet mana gayla to'xtatsa, planshet gayla emas aka. Onlaynda bu chunki men davlat xizmatlaridan onlayn olganman. Menga qog'oz bermagan-da ular. Qog'oz bering. Agar bizga yo'nalishli bo'lsak, bizga putyovka beradi, pechat turdiradi. Bizga yo'nalishsiz taksi faoliyatida. Shuning uchun qayerdan bo'lamiz? Bizga plansh kerak bo'lgan. Planshet yo'qmi sizlarga? Yo'q, patrul bo'lsa. Body kamerasizchi. Mana body kamera. Yo'q, sizga. 2 kishiga bitta berilgan. 2 ta odamga bitta beriladi. Menga ekipaj. Yo'q, siz birinchi murojaat qildingiz bu kishi kelmadi-ku menga. Shuning uchun ekipajda ko'rinadi. Ko'rinadi-da, bazaga chiqadi, lekin bekorga mana vaqtim ketadi, doz gayga kelguncha. Hozir 14 minut bo'ldi-da, to'xtab turganimga-da. Aka, bilishchi men sizni balki aniga borishi mumkin edi. Qayerga? Gayladi ishxonasi. Mana ham bora olmaysiz-da, aka. Qaro sarson bo'lmaydi, sizlar bilmaganlaringiz. Mana kirish kerak-ku. Telefon bor. Sizni gapingizga ishonib qo'yirmaymiz. Telefon bor, boshqa bor. Elektronni ham chiqadi lekin. Sizga hali unaqa narsa berilmagan. Planshet yo'qmi? Aniqlik kirmaguncha qo'yiraman men, aka. Yoki siz aldayotgandirsiz. To'g'rimi? Bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Balki. Yeah,
Atverke nima bo'ladi aka? Turganda so'raymiz. Kimdan? Gaydanmi? O'zingiz bilmaysiz. O'zingiz bilmaysiz. Bilmaysizmi o'zingiz? Nima bo'ladi? Hozir nima qilasiz atverke? Atverke nima qilasiz o'zi mana atverke? Biz sizga hal qilaylik. Keyin o'tamiz. Turibdi-ku, balki bera olishi mumkin, mayda. Turibdi, hozir o'zi bilasizmi nima qilasizdi o'zi? Ha? Nima qilasiz? Turgan aka, g'ulobsiz turgan aka, sizga. Hop, g'ulobsiz turibdi. Mumkin emas. Hozir bu nima bo'ladi? Bu dalolatnoma qilasizmi, akt qilasizmi, nima qilasiz? Buncha lisenziya hal qilaylik. Keyin buni qilasiz. Ha? Hozir ayta olmaysiz menga bu nima bo'lishi. Hozir degan muammo lisenziya bo'lyapti. Ismingiz kim edi aka? Sanjarman. Sanjar aka, gap aytayim. Bir narsa sizga 10 marta qaytarib chachadi. Ishingizni umuman bilmay ekansiz aka. Biz ishimni yaxshi bilamiz. Siz ishingizni almashtiring maslahatim. Ishimni yaxshi bilamiz. Boshqa sohaga o'ting. Atvergani qurol deb olyapsiz. Litsenziyasi bo'lsa to'xtab odam bo'lishi mumkin emas deyapsiz. Eshitdim. Biz kelishimizda maqsad 327 yo'l belgisi tasvirida to'xtab odam tushirib, ya bagajlarda o'chib turib, bemalol ish qilyapsiz maqsadingiz. Qayni odam tushiraman deb yozdim-ku. Atvergangiz bordi to'xtamadi. Tekshirdingiz-ku? Taqiqlangan joyga to'xtab turgan uchun o'qildi. Bagajini tekshirdingizmi? Yukxonangizni turgan ekan mana shu turishda. Tekshirdingizmi yukxonani? Tekshirdim. Ha, lekin bunga akidan dalolatnoma ham qilmadingiz. Xolis ham chaqirmadingiz. Har ketganmiz o'qildi. Ya, hozir bu ko'rib bildingiz-ku, akt qilmadingiz, dalolatnoma qilish kerak. Xolis chaqirish kerak ikkita. Shu narsa bo'lmayapti sizlarga aytilganmi yo'q? Mana ishlayapti xolis kerak. Sizga body kamera yo'q-ku? Mana shu yerga. Bu kishi yo'q edi-ku ko'rgunizcha. Ko'rgunizcha olgan. Hozir body kamera bor edimiz, kelganingizcha. Kapotozga ko'rgan nima body kamera rasmiy yo'q. Yan savollar bormi? Hozircha yo'q, gay kesilmadi. Kutamiz endi. Atvergan turibdi, tegishilgan yo'q. Gayni kutamiz endi, ilojimiz yo'q. Siz maslahat bermaysiz qayga ishlashim uchunmi? Innabaga ishingizni qiling bo'ldi. Yo'q, endi aytdim-da prosta. Sizni qo'lingizga emas. Bilmaygansiz ham menda. Shuni yaxshi bilaman, mana shu. Hammal qarang. Siz ishlar PPSga ishlama, yo'qsa bunga ishlama, siz maslahat bermaysiz. Rahbarlar va rahbarlar hal qiladi. Bo'lmasa yaxshilab o'qing, o'rganing. O'rganam yaxshi bo'lsa bilmaganing. O'layapman. Bu holat bilan odam o'ldirgan. Qo'lim bilan ham odam o'ldirishi mumkin. Tushunasizmi? Atverkasiz. Qo'l bilan. Atverka yukxonangizni ochiq holatda turibdi. Hech qanaqa kulishlarni olib turgani yo'q. Yukxona ustiga shunday turibdi. Bormi o'sha holat sizga yukxonaga qanday turgani? Ha? Ha, videosi bormi? Body kamerangizga olganmisiz o'sha yukxonaga qanday holatda turganini? Yo'q aka, sizga o'sha. Body kameraga ham olmadingiz. Atvergan qanday turganini. Xolis ham to'xtatmadingiz. Dalolatnoma ham qilmadingiz. Yana aytaman. Body kamera shunday. Mayli aka. minut bo'ldi aka, men to'xtab turganim. Gay kelmaydim deyman. Kelmasa turaveramizmi shunday? Ha, men ishim, zarur ishim bor-da, uyga yosh bola bor. Navbatchilik qisqaga aytildi. Dori borishim kerak. Kasal odam bor-da uyga. Navbatchilik qisqaga aytildi. Siz eshitdingiz, kameraga o'tdi. Aytmagan bo'lsam, aytmagan, aytmadingiz. Xo'p, aytdingiz, endi qachon keladi deb kutaman men uni. Endi o'ladi endi. Qachon keladi? Ha, rahbariyatda ayb, ha? Kimning ayb? Dejur, navbatchilik qismining aybi. Ha. Jo'natishi balkim gayin aybidir, balkim yo'lga o'sham qolishimiz bo'lmadi. Gayin kelmasa biz fuqarolar kutaveramiz. Qancha biz? 7 talabgacha biz 7 talabgacha kutamizmi? Qolayapti, aniqlab ketyapti. Ya, hozir 7 talabgacha gayin kelmasa 7 talabgacha kutamizmi? Shunaqami, kutamizmi? 7 talabgacha gayin kelmasa hozir nima qilamiz? 7 talabgacha gayin kelmasa ish chiqib qolar. Sizga aytaman, telefon qilyapti, aniqlab kirdi. Savollar bormi? Javob bermayapsiz, hech savolimga. Telefon qilyapti, aniq kiritayapti. Kelmasa hozir gay, nima qilamiz? Telefon qilyapti. Agar kelmasa, mana kelmayapti-ku mana. 19 minut bo'ldi, kelmayapti. Aytadi bo'lsa, gay bormay ekan deydi. Ha, nima bo'ldi?
bormadim hali. Ana bormadim hali deyapti. Demak, dijurga aytilgan, gay kiygan, o'zi kiygan. Demak, gay boshqa ishlar bilan yuribdi-da, o'zining ishlari bilan. Bagajni atverka ko'rib, atverka mumkin emas, sovuq qurol deydi. Oxirini ham ko'rasizlarmi, natijasini nima bo'lishini? Interesda menga. 이랍티카마? 와, 나. 텔폰 заряд өлүп калды ваш телефон. Сенде горы можно? Я заряд чиги үйгө калган да. Берип турам, бизнеки бар да. Я, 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 мана агайланды. Алды. Yigirma bir minut bo'ldi. Kelmaydimi unga? Bilmasam aka. Eshitdingizmi? Kutaveramiz. Eshitdim. Endi u o'zining ishlari bilan yurgandir balki. Gayga aytdim. Gay hali bormadimi dedi. Uzatyapti aka, onlayn tekshirib olyapsizlar. Onlayn, sizlar onlayn tekshira olmasangizlar. Bo'lsaydi, mana shu litsenziya mana sizsiz haligacha tepgan bo'lardi. Yo'q, eshitmayapti. Oxirlarga borib, bizlar motor bilan borib tekshirish mumkin. Telefon qilib so'rasangiz aytadiku falon chetidan. Qarab bersangiz, sizning familiyangizni aytsangiz, ko'rib aytadiku. Bizlar gaya bilan bog'lanmaganmiz. Bizning ish bilan batalyonga bog'liq. Batalyonga hali planch berilmadi. Hech kimga yo'q. PPS xodimlari hech qaysi planch yo'q. Hech kimga yo'q. Qorroq, qorroq. Qiziq bo'ldi ku yo'q. Haqiqatdan messenjeringiz bo'lsa, o'qib ko'rasiz. Atverkangiz ogohlantirish. Atverka ogohlantirishmi? Bunaqini o'yirmay bagajga. Qulof bilan o'yiring. Qulof deganda kulishlarni maxsus ichishi bilan o'rab qo'yadi. Ichiga har xil bitta atyorka emas, kulish har xil tur. Ambur. Yana shunday olib yursam nima bo'ladi masalan? Yana. Nima bo'lamiz? Siz yana kelib qoldingiz, deylik, shuni ko'rib qoldingiz masalan. Keyingi safar nima bo'ladi? O'yursangiz ham ko'rinmaydigan joyga qo'ying. Bagajga edi-ku, rezinni yon tarafiga edi, rezin. Ustiga tur, ko'rin, aniq yog'ni ko'rinib turibdi. Rezin ustiga emas edi, lekin. Yo, aniq ko'rinib turibdi. Yuqoriga shunday o'shganda atyorkasi ko'rinib turibdi. Videodan ko'ramiz nima biz. Aka siz ishlabdimi bu degan? Etta chiqar so'rasanglar beramanmi yo inspeksiya oladimi buni? Xizmat tekshiruv qiladi aka sizga. Mayli, mayli. Uzr so'rayman endi. Mayli aka, bemalol. Xizmat tekshiruv qiladi. Mayli. 25 minut bo'ldi. Sizga aytaman. Bog'cha qismiga aytildi. Gaya boryapti deyapti. Yana gaya qancha vaqtga yetib kelishi bizaga noma'lum. Bo'ladi, boy biroz shu aka kerak edilar-da o'zi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Shu aka kerak edilar o'zi. Yaxshimisiz. Bir-birlarga sham beriladi. Akaga aytaman, aka yozmang. Qo'ying desam,
Kim tam veriyor? Daha veriyor azaptırlar. İçsin sen bol.